Hurmatli yurtdoshlar, ushbu videoga e'tiborsiz qolmaysizlar degan umiddaman. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun hayitning 3-kuni. Mana yana bir bor Muhammadjonni xonadoniga tashrif buyurdim. Yana dardlari og'irlashyapti degan xabarlarni eshitdim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, opa? Tuzukmisiz? Hayit ayyomlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Yaxshi kutib oldingizlarmi? Yaxshi, rahmat. O'zlaringiz yaxshi. Muhammadjon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Tuzukmisan? Sonlaring yaxshimi? Tetikkinamisan? Hayit muborak bo'lsin. Yaxshi kutib oldingmi, aylanay? Allohga behisob shukr. Yetkazganiga shukr. Qanaqasan endi sog'liqlaring? Yaxshi, Xudoga shukur. Zuhra opa, mana men sizga yana bir bor murojaat qilaman. Avvalo hayit ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Yana tashrif buyurdik, bir xabarlarni eshitib. Mana 3 kun ijtimoiy tarmoqda bu videoni joylashtirganimizda bir 3 kun, 4 kun vaqt o'tdi. Natijalar qanaqa bo'ldi? Assalomu alaykum, hammalar. Ko'ngilli chiqqaniga natijalar yaxshi. Xalqimga rahmat aytaman. Lekin bu narsa kamlik qilyapti. Operatsiyaga yetmayapti. Operatsiyaga juda katta miqdorda pul kerak. O'rnimda qonunlarda shish qaytmayapti. Hozir dializga, hozir mana bugun ham telefon qilib chaqirdi. Hozir ketamiz dializga. Oxirgi natijamiz shu dializ. Dializdan keyin shu operatsiyaga ehsonlari dargohiga qabul qilsin. Lekin operatsiyaga yetmaydi u miqdorda kam pul. Bo'lmasa murojaatlaringizni qiling xalqimizga. Zuhra opa. Yig'lamang. Bu dunyo shunday yaralgan. Hali hech kimsaga qilmagan vafo. Bundan yana bir bor iltimos qilib so'rayman, ilohim so'rayman, shu bolamga yordam qilingizlar. Shu bolam nasib qilsa, yaxshi bo'lib ketsa, sizlarni bir umr duo qilaman. Yana bir bor ehsonlaringizni ayamangizlar, iltimos. Shu bolamga. Boshimda erim yo'q, yolg'iz onaman. Yordamlaringizni ayamasangiz, bir umr duo qilaman. Mana hurmatli do'stlar, holatni o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Sizlardan yana bir bor iltimos qilamiz. Shu Muhammadjonga ehsonlaringizni darig' tutmangizlar. Qo'ldan kelgancha ehsonlaringizni qilingizlar. Barchalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana endi bu amaliyotni chet elda o'tkaziladi. Buyrak ko'chirish, ikkita buyragi qurigan, ikkita buyragini ham olib donorlik buyrak qo'yish kerak bunga. Bu juda katta mablag' turadi. 60 000 dollar operatsiyani o'ziga ketadi. 60 000 dollar. Xalqimizga nima deysan, Alik? Avvalambor sizga rahmat aytaman. Alloh rozi bo'lsin. Yordam qilyapsiz xalqimizga. Hamma ehson qilgan odamlarga kattakon rahmat aytaman. Nasib bo'lsa yaxshi bo'lib tuzalib, yaxshi bo'lib ketsam, men ham qaytarishga harakat qilaman. Hammaga rahmat. Ehson qilgan odamlarga. Hurmatli yurtdoshlar, birodarlar, do'stlar, kelingizlar. Qo'limizdan kelgancha ehsonlarimizni ayamaylik. Shu Muhammadjonni sog'ayib ketishlik uchun arzimagan shu barmog'ingiz bilan ham like bosib ham ehsonlaringizni qilib qo'yalarsizlar. Qo'ldaningizdan kelgancha 5 mingmi, 10 mingmi, Allohning rizoligida shu ehsonlaringizni ayamangizlar, shu bola shifo topib ketsin. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketsa, sizlarga o'xshagan ehson qiladigan Allohning suyukli bandalaridan bo'lsin. Barchalaringizni duo qilamiz. Hayitlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin. Sog' bo'lingizlar.